Babamın atın reklamı kovardı, zivezde bulup gitti deyipti. Mirsayit Muzaffarov degan birodarimiz. O'zi maqsadlari shu edi ularni. O'sha maqsadlariga biz ham ozgina yordam berib yubordik, to'g'ri. Mayli. Ba'zi odamlarni reklama qilib, reklama qilib, hop, mashhur qilardingiz deyishdi. Bizda emas. Ya'ni imkoniyat. Kim xolis bo'lsa Alloh taolo najot beradi. Kim maqsadi buzuq bo'lsa Alloh o'zi kifoya qiladi. Shu kungacha o'zimni hayotimdagi tajribamni aytay. Shunaqa saqlagan odamlardan nechtasini ko'ring, hayotda deyarli o'rnini yo'qotib bo'ldi. Hayotda o'rnini yo'qotdi. Qidiring hozir yo'q. A, reklama qilyapsiz deya turdi odamlar. Reklama emas edi u. Hozir samimiy ularni xatosini aytayotgan edik. Hozir mana bu Yan Vyacheslav Pan besh barmoqli o'zidan mazlum yasab olib, odamlarni fikrini chalg'itishga harakat qilyapti. Musulmonlarga xiyonati ma'lum u odamni. Zohid Kavsariydek zotni sufiy adashgan, xululiy qilib, sahobani so'kkan qilib, haqoratlarni qilib yurganida unga hech kim indagani yo'q. Unga qarshi gapirsak, mazlum bo'libdi hozir. Adham qarzingni to'lasan, boshqa gapga aralashmagin, qarzingni to'la, odamlardan ko'pchilikdan qarzing bor seni. Bezdek birovlarning pulini o'zlashtirib olib, endi bu yoqda diyonatni yoqib olganinga hech kim ishonmaydi. Ba'zi ahli ilmlarimizga ham ko'ngillari bo'shlikka ba'zi pand berib qoladi. Ko'ngil bo'shlik qilmanglar. Abu Muslimning kimligini atrofidagilaru O'zbekistondagilarni juda ko'pchiligi yaxshi biladi. Abu Muslim Bobo Murodga o'xshaganlarga kerak. Kerak, undan foydalanadi. Shuning uchun o'zidan mazlum yasab olib, uzuridim, muzuridim qilgan gaplariga aldanmanglar. Bu ham moment kelgan zot sotadi, hammani sotadi. Ko'rganmisiz, sotgan, sotib ketib olgan. Mandan 400 dollar qarzi bor. Abu Muslim 400 dollar qarzing bor. 100 ming kel isbotlab beraman. Mubashir aka bilan ko'rishganimizda Mubashir aka aytgandi, 400 qarzing bor ekan senda degan edi. Shikoyat qilganingda aytgan edi Mubashir aka. Endi pulni bermaslik uchun 400 uchun meni qoralashga tushding, Mubashir akani qoralashga tushding. Men ja 400 ga qarab qolmaganman-da, kechib boraman desam ham bo'ldi, lekin kechmayman sandan. Iminnoy sandan kechmayman. Sandan olaman bir kun. Xo'p. Birodarlar peşim bo'ldi. Safardamiz. Sizlar peşimni o'qib bo'lsizlar. Jonli efirda turib qanaqa o'qib bo'ldinglar peşimni? Biz endi Anjonga borganda balki jonli muloqot qilarmiz. Ungacha Allohga omonat bo'linglar. Alloh taolo barchalarimizni o'zi hidoyatida sobit qadam qilsin. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت ونستغفرك ونتوب إليك وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين مرازيزف مرادحام qarzi bor, yo'q bo'lib ketyapti. Qanaqa qilib olamiz, debdilar. Tabibga ming xil dard bilan borgan ekan, tabib ham 40 gradus isitma bilan yotgan emish. Ana shunaqa. Ana shunaqa. Dardimiz bir ekan, ham dardimiz, birodar.